Atırlar juda ko'p asırlardan, qadim-qadimdan buyon mavjud bo'lgan. Zamonamizga kelib esa ularning turlari juda ko'payib, narxlar ham shunga yarasha o'zgarib ketdi. Turfa olam hozir sizga dunyodagi eng qimmat atırlar haqida hikoya qiladi. Caron Poivre, bahosi 1000 AQSh dollari. 1904-yilda kashf qilingan mazkur atır 1954-yilga kelib ommaviy ravishda sotuvga chiqarilgan. Caron Poivre xrustaldan bo'lgan bakkarat flakonida ommaga taqdim etiladi. Bugungi kunda u eng qimmatbaho atırlar safiga kiradi. Hermès 24 Faubourg, bahosi 1500 dollar. Mazkur atır 1995-yilda Fransiyaning mashhur parfyumeriya brendi Hermès tomonidan sotuvga chiqarilgan. Atırni mashhur parfyumer Maurice Russell kashf qilgan. Ushbu atır sanoqli, ya'ni 1000 ta flakonda chiqarilgan bo'lib, flakoni kristaldan ishlangan va bu atır juda uzoq vaqtgacha o'zini saqlab turadi. Clive Christian I, bahosi 2150 dollar. Ushbu atır 2001-2006-yillarda eng qimmat atır nomiga sazovor bo'lgan. Flakoni xrustaldan va 3 karatli olmosdan ishlangan. Bu atır 2 turda, erkaklar uchun Woody Oriental, ayollar uchun esa Floral Oriental nomi bilan sotuvga chiqariladi. Chanel Grand Extrait, bahosi 4200 dollar. Mashhur parfyumeriya markazi Chanelga tegishli bo'lgan mazkur brend flakoni shishadan qo'lda yasalgan. Shuning uchun ham hech bir Chanel Grand Extrait bir-biriga o'xshamaydi. Ushbu atir ham juda uzoq vaqt saqlanishi bilan boshqalardan ajralib turadi. Baccarat Les Larmes, bahosi 6800 dollar. Ushbu atir flakoni toza xrustaldan maxsus ishlab chiqariladi. Atir flakoni misrcha uslubda ishlangan bo'lib, baccarat kamida 72 soat o'z iforini yo'qotmaydi. Clive Christian Imperial I, bahosi 215 ming dollar. Mazkur atir 2005-yil Guinnessning rekordlar kitobiga dunyodagi eng qimmat atir nomi bilan kirgan. Bu atir sanoqli, aniqrog'i 340ta ishlab chiqarilgan. Londonda va Parijda, keyin esa Nyu-Yorkdagi Birkdorf Goodman do'konida sotiladi. Flakoni 5 karat brilliant va 18 karat oltin bilan bezatilgan. Decan New York 2011-yilda yer yuzidagi eng qimmat atirni dunyoga namoyish qildi. Ko'rayotganingiz xuddi o'sha atir bo'lib, bahosi 1 million dollar. Kompaniya uni ishlab chiqarish uchun, ya'ni flakon uchun mashhur zargar Martin Katsey bilan hamkorlik qilgan. Flakon uchun jami 2909 ta qimmatbaho toshlar, xususan 14 karat oq va sariq oltin, 183 ta safir, 2700 ta kichik brilliant ishlatilgan. 18 karatli kabashon safirining bezaklar qatoriga qo'shilishi esa nur ustiga alo nur bo'lgan. Mazkur atir faqat buyurtma asosida ishlab chiqarilishini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz.